بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم عزيز أستاذلار، حرمتلي مهمانلار. هلال نشر نشريات وإسلام أسبرتال نامدن برشانجزي خوش كلبسز ديمز. Alloh taolo bosib kelgan har bir qadamingizga bitmas, tugammas ajru hasanotlarni yozsin. An'anaga ko'ra marosimni Qur'on tilovati bilan boshlaymiz. Marhamat qilinglar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين اللهم ارحم موتانا وبارك في أحيانا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. Hilol nashr nashriyot matbaa majmuasi mamlakatimiz aholisining diniy ma'rifiy ilmiy ommabop badiiy va o'quv adabiyotlariga bo'lgan talabini qondirish maqsadida Ulug' alloma, fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining asarlarini hamda boshqa diniy, ijtimoiy, tarbiyaviy, ilmiy ommabop yo'nalishlardagi nashrlarni chop etish bilan shug'ullanib kelmoqda. Ma'lumki, ustozimiz shayx hazratlari butun umrlarini, barcha kuch-quvvatlarini ilm-ma'rifat, ziyo taratishga bag'ishlab el-yurtga, xalqqa, vatanga, musulmonlarga va islomga xizmat qildilar. Ustozimiz buyuk ajdodlarga munosib avlod bo'lish, dinimizning ta'limotlarini, xalqimizning boy ma'naviy, ma'rifiy va adabiy badiiy merosini o'rganish va o'rgatish, xalqimizga xos bo'lgan dinu diyonat, insonparvarlik, tinchliksevarlik va bunyodkorlik kabi iymon nuriga yo'g'rilgan fazilatlarini butun dunyoga tanitish, yoshlarning vatanimiz tarixi, buguni va ertasi oldidagi mas'uliyatini oshirish ishiga munosib hissa qo'shdilar. Bugun sizga taqdim qilmoqchi bo'lgan kitobimiz buyuk vatandoshimiz Hakim Termiziyning qalamiga mansub
Sarahs ahli so'ragan masalalar va kasbning bayoni nomli risolalarining ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari tomonidan amalga oshirilgan tarjimasidir. Mamnuniyat ila ilk so'z navbatini nashriyotimiz rahbari ustozimizning farzandlari Ismoil domla Muhammad Yusufga beramiz. Marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مهمانلار عزيز أستاذلار بugünkü علم و عرفان مجلسه حلقمزنين معنويات بستانيگه ينگي بر گلدسته تقدم قلش انجمانده Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanotlar yozsin. Barchamizga ma'lumki, ustozimiz, padari buzrugvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari xalqimizga islomiy ma'rifat tarqatish yo'lida fidokorona xizmat qildilar. U zot islomiy ilmlarning deyarli barcha yo'nalishlariga tafsir, hadis, aqoid, fiqh va boshqa ilmlarga oid ko'plab asarlar yozib, sizu bizga taqdim qildilar. Mana bugun ham ustozimizning xalqimizga yana bir asarlari taqdim qilinmoqda. Bu asar Shayx hazratlarining ruhiy tarbiyaga oid tarjimalaridan biri bo'lib, uning muallifi buyuk vatandoshimiz Abu Abdulloh Muhammad ibn Ali ibn Hasan Hakim Termiziydirlar. Ustozimizning ilmiy faoliyatlariga faoliyatlarida ruhiy tarbiya mavzusi alohida o'rin tutgani barchamizga ma'lum va mashhur. Dastlab bu mavzuga kirish, xalqqa bu nozik masalani tanitish masalasida tasavvuf haqida tasavvur asari yozilgan edi. Undan so'ng 3 jildlik ruhiy tarbiya majmuasi dunyoga keldi. Bu asarda ruhiy tarbiyaning poklanish, tiklanish va xulqlanish maqomlarini bayon qilingan edi. Ushbu ikki kitobdan keyin ustozimiz xalqimizga tazkiyatun nafs borasida yana bir bebaho durdona Shayx Atoulloh Sakandari rahmatullohi alayhining Hikamul Atoiya asarlarining tarjima va mukammal sharhini taqdim qildilar. Xislatli hikmatlar sharhi deb nomlangan 5 jildlik ushbu majmua padari buzurkorimizning shoh asarlari qatoridan munosib o'rin oldi. Shu tariqa hazratimiz Hoja Abduxoliq G'ijduvoniy, Hoja Ahror Vali, Bahodin Naqshbandiy kabi tariqat pirlarining silsilasini davom ettirib, ularning ta'limotlarini xalqqa yetkazishda ulkan xizmatlar qildilar. Umuman olganda Shayx hazratlarining ilmiy faoliyatlariga nazar solsak, unda buyuk ajdodlarimiz islomga xizmat qilgan ulug' allomalarni xalqqa tanitib borish alohida o'rin tutgan. Shu maqsadda u kishi Alloma Taftazoniy, Sayyid Sharif Jurjoniy hamda Muhammad ibn Jazariy haqlaridagi Samarqandning sari ulamolari Abu Mansur Maturidiy haqlaridagi Hidoyat imomi va shu kabi boshqa asarlarni yozib, xalqimizga taqdim qilib kelayotgan edilar. Shayx hazratlarining bugun taqdim qilayotgan asarlari ham ana shu turkumning o'ziga xos davomi bo'lib, unga Alloma Hakim Termiziyning 2 risolasi kiritilgan. Shu tariqa ustozimiz o'zbek xalqi barcha musulmonlarni islomga ulkan xizmat qilib o'tgan buyuk ajdodlarimiz, ulug' allomalarimiz, salafi solihlarimiz bilan tanishtirib kelayotgan edilar. Hakim Termiziy rahmatullohi alayhining mazkur risolalari ustozimizning siz u bizga qoldirib ketgan so'nggi kitoblardan biri bo'ldi. Alhamdulillah, bu xayrli ish bugungi kunda davlatimiz rahbariyati tomonidan yanada keng ko'lamda davom ettirilyapti. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Hakim Termiziy, Abu Mansur Maturidiy
Abu Mu'in Nasafi, Qaffoli Shoshi, Abduxoliq G'ijduvoniy, Najmiddin Kubro, Bahouddin Burhoniddin Marg'unoniy, Bahouddin Naqshband, Xo'ja Ahror Vali kabi allomalarning benazir meroslarini ilmiy asosda chuqur tadqiq etish, ularning ilmiy ma'naviy jasorati, ulug' insoniy fazilatlarini keng targ'ib qilish borasida maxsus qarorlar qabul qilinib, amalga oshirilyapti. Umid qilamizki, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining bu boradagi mehnatlari ham o'zligimizni anglash, diniy qadriyatlarimizni tiklash ishiga qo'shilgan ulkan hissa bo'lib, padari buzurg'vorimizning nomai amollariga sadaqai joriya bo'lib yozilajak. Bu kun ustozimizning yangi kitoblarini xalqimizga taqdim qilar ekanmiz. Sizlardan u zotning haqlariga ham u zot qoldirgan ulkan ilmiy merosni o'rganish va xalqqa yetkazish borasida baholi qudrat xizmat qilayotgan barcha azizlarimizning haqlariga ham xayrli duolarda bo'lishingizni iltimos qilamiz. Inshaalloh padari buzurg'vorimizning hayot yo'llarini yakunida yozib qoldirgan yana bir nechta kitoblari nashrga tayyorlanyapti. Tez kunda ularni ham siz azizlarga taqdim qilish harakatidamiz. Alloh taolo bugungi anjumanimizni xayrli qilsin. Bu kabi yangi asarlarni taqdimotini bardavom aylasin. Bu olim bandasining o'zining roziligi yo'lida qilgan sa'y harakatlaridan rozi bo'lib rahmatiga olsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur domla. Endi ushbu kitobni siz azizlarga taqdim qilish uchun Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrullo domla Turmatovdan iltimos qilamiz. Marhamat domla. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم عزيز أستاذلار عزيز قدردانلار يراتكنجا بيحساب حمد سنا شكرانالر بولسن كي يرو أسماندن بركة إشيغلار أچلغن برپايت ده اللهنين rahmati, barakotiga sazovor bo'lib turgan bir paytimizda mana sizlar bilan ilm va ziyo bulog'i bo'lgan maskanda yana bir xayrli tadbirda didorlashib turganimizdan behisob hamdu sano shukronalar aytamiz va mana shu didorimizni yaratgan o'zi muborak aylashini o'zidan so'rab qolamiz. Bugungi yig'ilishimizning boisi ustozimiz shayx hazratlarining xalqimizga qoldirgan yana bir tuhfalari mana shuni taqdimotiga jam bo'ldik. Alloh taolo xalqimizga, yurtimizga manfaatli bo'lishini o'zi nasib aylasin. Azizlar, bu makonda qayta-qayta bunday xayrli tadbirlar bo'layotgani, inshaalloh buning bardavom bo'lishi uchun ham bu joy ilm va ziyo bulog'i bo'lgan maskan desak to'g'ri bo'ladi. Alloh taolo bardavom aylasin. Ilohiy ustozimizni qisqa biroq juda mazmunli kechirgan hayotlari davomida qilgan ulkan xizmatlarini Parvardigor bardavom aylab, u kishini ortidan bu yerdagi qadrdon mana xizmatda turgan Islom uz portali Hilol nashr jamoasiga Alloh taolo kuch-quvvat, g'ayrat va shijoat ato aylasin. Azizlar, bugun yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlar, ma'naviyatga bo'layotgan e'tibor, xalqimizni kitobga bo'lgan muhabbatini oshirish yo'lida qilinayotgan ishlar, yoyinki ulug' zotlarining demak qoldirgan buyuk asarlarga bo'lgan e'tibor hammamizni xursand qilmoqda. Jumladan mana shu Surxondaryo vohasida Termizda qo'nim topgan Hakim at-Termiziy hazratlarini mana hokipoylari, qadamjorlari qanchalik obodonlashtirilgani, u zotning ilmiy meroslarini tarjimalariga bo'lgan e'tibor barchamizni albatta xursand qiladi. Shu bilan birga mana shu zot haqida
ikki og'iz so'zki, Hakim Termiziy rahmatullohi alayhi ko'pchilik faqat polvonlarni piri, yoki bo'lmasam bir tabib, yoki bir valilardan bir zot deb taniydi xolos, juda ko'pchilik. Lekin ahli ilm biladiku, bugun mana shu Hazrat tomonidan qilingan tarjima bu asarning kirish qismida Imom Hakim at-Termiziy hazratlarining nechog'lik dinimizga ulug' xizmatlar qilganlari, u kishining bir necha o'nlab asarlar yozib qoldirganlari, o'z davrida buzg'unchi oqimlarga raddiyalar berganlari va bundan tashqari xalqimizning ruhiy tarbiyasi borasida ulkan xizmatlar qilib benazir asarlar qoldirganini guvohi bo'lamiz. Bu kitobda u zotning Imom Hakim at-Termiziyning ikkita risolalari o'z o'rnini olgan, Sarahs ahli so'ragan masalalar va kasbning bayoni. Kitobning qiymati shundaki, bu ikkala risola haqida ikkita muqaddima bor, kirish qismi bor. Alloh rahmat qilsin, ustozimiz har doimgi an'analariga muvofiq ana shu ikkita muqaddimada ikkita risolaning umumiy xulosasini oddiy, xalqchil, hamma tushunadigan tarzda bayon qilganlar. Odatda ruhiy tarbiya faniga oid bo'lgan kitoblar, risolalar biroz murakkabligi bor. Uni o'quvchi birinchi marta tushunganda albatta qiyin. Bo'lib ham bugungi kunda bizni xalqimizga agar to'g'ridan-to'g'ri shu tarjimani o'zini shunday lug'aviy ma'nosi beriladigan bo'lsa, ancha murakkab. Lekin bu ikki risolaning yengil qabul qilinishida, o'quvchining zehni tez ilg'ay olishida ana shu ikkala risolaning ham kirish qismidagi mundarija muqaddima juda katta o'rin tutadi. Men bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchi edim, shu Sarahs ahli so'ragan masalalar risolasining kirish qismida Hazratni o'sha musofirchilikda talibi ilmlik davrlarida boshlaridan kechirgan bir voqea o'z ifodasini topgan. Talibi ilmlik yangi kelgan kezlarimda dedilar, shu bir tushkun kayfiyat bo'lib, nima qilishni bilmay, qalbimga chiroq yoqsa yorishmay, tushkun bir kayfiyatda qoldim. Ana shu paytda nima qilishni bilmay, u yoqqa yurib, bu yoqqa yurib, oxiri kitob do'konga kirganda ko'zim muridlar odobi yoki mana shu Sarahs ahli so'ragan masallar kitobini muallifi Hakim Termiziy ekan, demak bu bizning yurtdoshimiz ekan deb shu kitobni qo'limga oldim u. Ana shu kitobni o'qib chiqib, undagi bir hadis va uning sharhi batamom meni qalbimdagi tushkun kayfiyatni tarqalib ketishiga sabab bo'ldi deb yozadilar. Bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis sharif: Janobi Sarvar olam suyla Rasululloh sollallohu alayhi va sallam anil vasvasa qola tilka mahzul iymon. Ya'ni vasvasa haqida so'raldilar Payg'ambar alayhissalom, shunda u zot u ayni iymondir dedilar. Mana shu hadis va buning sharhi ila uning mazmun mohiyatini tushunib yetgach, ko'nglimdagi barcha tushkunlik, barcha o'sha vasvasa turli xil holatlar bir ondayoq barham topdi. Chunki men barcha savollarga javob topgan edim. Chunki qaysi qalbda iymon mustahkam bo'lsa, ana shu qalbga shaytonning vasvasa qilishi bor ekan va shu ayni iymon ekanligini mana shu Hakim Termiziyning kitoblaridan o'qib ilhomlanib, yana ilmga harakatga bo'lgan o'sha mendagi ishtiyoq yanada ziyoda bo'ldi mazmunidagi fikrlarni bayon qilganlar. Odatda ko'pincha tushkun kayfiyatga tushgan inson o'zini o'tdan cho'qqa urib, behuda vaqtini o'tkazib, bema'ni narsalarga aksar odamlar o'zini uradi. Lekin Hazratda ilmga bo'lgan muhabbat, u kishining yo'llari tutgan holatlari, Allohning bergan ilhomi ana shunday kayfiyatdan kitob bilan, bilim bilan chiqish albatta u zotga eng loyiq bo'lgan yo'l edi. Va shunday bo'lganini bu zot yozadilar. Hal ikkala risola ruhiy tarbiyada yozilgan, borasida yozilgan. Yuqorida aytganimdek, kitobning qiymatini oshiradigan yana bir narsa, bu Hakim Termiziy rahmatullohi alayhi
tarjimai hollari, u kishining yozib qoldirgan asarlari haqida qisqa londa ma'lumotlar va u zot haqidagi ulamolarning ta'riflari. Hazrat ko'pgina kitoblarda yozardilar, bizda o'tgan ajdodlar bilan faxrlanish bor. Biz Buxoriylarning avlodimiz, Termiziylarning avlodimiz. Mana shunday faxr, faxrlanishga yaxshi, ammo u zotlarni tanish, bilish, u zotlar qoldirgan ilmiy asarlarni o'rganish bilan bo'ladi. Quruq tilda biz avlod ekanligimizni iddao qilishlik bilan, maqtanib yurishlik bilan bo'lmaydi. Balki u zotlardan qolgan merosni o'rganib, vujudimizga singdirib, hayotimizga tatbiq qilish bilan bo'ladi degan so'zlari avvalgi kitoblarda ham uchrar edi. Aynan mana shu kitob Hakim at-Termiziy haqlarida mana 2 yildan beri tez-tez ommaviy axborot vositalarida mavzular, so'zlar ko'tarilyapti. Birmuncha urinishlar ham bo'ldi. Ya'niki tanitishga u kishining ba'zi bir asarlari tarjima ham qilindi. Lekin bu Sarahs ahli so'ragan masalalar va kasbning bayoni risolasi nihoyatda bugungi kun uchun ahamiyatli va dolzarb ekani bilan qadrli. Nimada? Gap shu yerdagi qalb xastaliklaridan xalos bo'lishda 21 ta mavzuni o'z ichiga olgan risola. Sarahs ahlining so'ragan masalalari. 21 ta eng zarur, nozik o'sha tariqatga, ruhiy tarbiyaga taalluqli bo'lgan mavzular ko'tarilgan va buni savol-javob tarzida yozilgani Turkmanistondagi Tajan daryosi vodiysida joylashgan Sarahs aholisi ana shu joyning ahli ilmlari Hakim at-Termiziyga maktub noma yuborib, ana shu javoblarni olishgan, ana shu savol-javob tarzida bu risola vujudga kelgan edi. Hakim at-Termiziy hazratlari qayerda bo'lsalar ham doimo muridlari, shogirdlari bilan bog'lanib turganlari, o'zlarining ilmlaridan hamisha shogird va muridlarni bahramand qilib turganlari haqidagi xabarlarni mana shu kitobda demak keltiradilar. 21 mavzuda so'ralgan savollarga batafsil javob berilgan. Masalalarning asosi ko'pchiligi muridning dastlabki qadamlari paytida sodir bo'ladigan ishlar, nafs tarbiyasi, vasvasa, undan xalos bo'lish yo'llari, nafsga qarshi kurash olib borishning usullari mana shu 21 savol-javob ichida o'z ifodasini topgan. Jumladan Hakim Termiziy rahmatullohi alayh insonning qalbi, umuman odamlarning qalbi 3 xil bo'ladi. Mana shu fikrga, g'oyaga ko'proq e'tibor qaratadilar. Qalblar birinchi turi xaroba qalblar. Ikkinchisi ichida ko'p yaxshiliklar bo'lgan qalb. Uchinchisi mu'minlarning amirining uyiga o'xshash qalb deb o'sha musulmon peshvolarini amirlarning uyiga o'xshash qalb bo'ladi deb 3 xil turga bo'ladilar. Xaroba qalb bu kofir u ahli fisqning qalbi. Unday xarob qilingan qalbga, xaroba bo'lgan qalbga shayton vasvasa qilmaydi. Shundayoq ham u uniki. Ikkinchisi ichida ko'p yaxshiliklar bo'lgan qalb bu ahli iymon, ahli islomning qalbi. Bunda yaxshiliklar ko'p, iymon bor, solih amallar, ezgu niyatlar bor. Shu bilan birga shayton tez-tez hujum qilishi ham bor. Shayton vasvasa qilishdan umidini uzmagan. Shu bilan birga bu qalb egasi shaytondan ogoh bo'lishni ham bir on esidan chiqarmaydigan kishilarning qalbi. Endi uchinchisi mu'minlar amirining uyiga o'xshash qalblar kimniki? U eng xos bo'lgan vali zotlarning qalblariki, u mustahkam qo'rg'onlangan. Shayton undan noumid. U qalbga vasvasa qilishga qo'rqadi ham hatto. Mana shunday bir chiroyli muqoyasalarni, qiyoslarni bu zot, ya'ni Hakim Termiziy kitoblarida keltirganlar. Hazrat buni nihoyatda sodda, jo'n tilda hamma tushunadigan qilib tarjima qilib berganlar. Asosan Sarahs ahli so'ragan masalalar risolasida taqvo, vara haqida, taqvo bilan varaqni o'zi farqi nima? Taqvo deganda nimani tushunamiz? Varaq deganda nimani tushunamiz?
taqvo qalbning viqoyayu himoyasi ekanligi. Vara esa Allohning qaytargan barcha narsalardan inson o'zi tiyilishi va mana shu taqvo va vara yo'lida ahli iymon qanday yo'l tutishi lozimligi haqida batafsil ma'lumotlar beruvchi risola. Azizlar, mana shu kitob Xudo xolasa mana qo'lingizga yetganda yana bir chiroyli ahli iymonni iymoni mustahkam bo'lishida molu dunyoni va shaytonni chalg'itishi borasidagi bir ajoyib fikrlar chiroyli tarzda bayon qilingan. Bir misolini keltiradigan bo'lsam, mana shu mavzulardan birida Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimdagi Astagfirullah billah ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum va la avladukum an zikrillah. Sadaqallohul azim. Ey iymon keltirgan mu'minlar, mollaringiz ham farzandlaringiz ham sizni Allohning zikridan chalg'itmasin degan oyayi karimani keltiradilar. Va mana shu oyayi karimani sharhlash asnosida u zot shunday bir chiroyli misollarni keltiradilarki, oddiy bir insonni moli dunyo chalg'itadi. Moli dunyo chalg'itadi. Dunyo bandalarni chalg'itadi, siddiqlarni esa Allohning muhabbati, jalolu azamati chalg'itadi degan chiroyli iboralarni keltiradilar. Bunga bir misolni keltirishlari, qarang, inson bir qoshiq asalni agar yutadigan bo'lsa, uni shirinligi, uni mazasini, ta'mini uzoq muddat totadigan bo'lsa, uni orqasidan bir tutmi, o'rigmi bir shirin mevani yegan taqdirda ham keyingi yegan mevasi asalning asl ta'mini buza olmaydi. Shuning uchun siddiqlarda, qalbi muhabbatga, iymonga to'la insonlarda mustahkam o'rnashgan iymonni hech narsa chalg'ita olmaydi. Har qancha shirin ko'rinsa ham, har qancha shirin tuyulsa ham kabi iboralarni chiroyli qilib keltirib beradilar. Yana mana shu Sarahs ahli so'ragan masalalar haqidagi risolaning bir qismida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlari, u zotning, demak, kundalik kunlari, ziyofatlari, quluchorlarga bo'lgan munosabatlari, ulovlarga bo'lgan munosabatlari, oilada tutgan o'rinlari haqida yana mufassal ma'lumotlar berilgan. Hakim at-Tirmiziyning bitta uslublari o'ziga xos boshqa asarlarda uchramaydigan bir holat bor. Albatta oyat hadislardan ko'plab dalillar keltirilishi va o'ziga xos sheva uslubini ishlatganlari ham. Ko'pincha Qur'oni Karimda nozil qilingan Qur'oni Karim oyati deb yoziladi, aytiladi. Bu zot har doim mana shu ikkala risolada ham shu narsa ko'zga tashlanadi. Tanzil Qur'oni Karimning bir nomi. Ana shu nomini ko'proq ishlatadilar. Tanzilda shundoq, tanzilda bundoq kelgan deb o'ziga xos bir chiroyli shevani ishlatadilar. Bundan tashqari shayton insoniyatga, mu'minlarga dushman o'laroq Qur'oni Karimda uning nomi dushman deyilganmi? Demak, uni shunday atash kerak deb har bitta so'z qaysi bir o'rinda agar shaytonga urg'u beriladigan bo'lsa, dushman shunday dedi, dushman shunday qildi, dushman shunday vasvasa qiladi kabi so'zlar bilan shaytonning asl Qur'onda kelgan ismi ila istifoda etganlar. Bugungi kunimiz uchun nihoyatda dolzarbligi, bugun xalqimiz islomdan namoz, roza, iymon, zakot, haj kabi arkon islomni baqadir imkon tushundi, bildi, bunga qo'ldan kelgancha amal qilinyapti. Endigi navbatdagi bosqich biz barcha qalb xastaliklaridan forig' bo'lib, ruhiy tarbiyamizni mukammal, mustahkam qilish borasida astoydil harakat qilishimiz kerak. Nega? Buning sababi shundaki, azizlar, bu mana imom xatiblarimiz bilan bo'lgan suhbatlarda, o'zimizni faoliyatimizda kuzatilayotgan narsa, namozdan chiqayotgan musulmon odam masjiddan chiqiboq tiliga fahsh so'z kelsa, jumadan chiqqan odam ikkinchi bir mashinani noo'rin qo'yganga shunday bir qo'pol muomalani qilsa, yoki xayr-ihson, zakotu hajni ado etgan mu'minning ziyofatida tug'ishgan aka-ukasi ishtirok etmasa, demak, bizning hali qiladigan ishimiz ko'p. Ruhiy tarbiya borasida bizning hali qiladigan nihoyatda ishimiz ko'p.
Mana shu yo'lda, mana shu 21 mavzu nihoyatda yaxshilab o'rgansak, hayotimizga tatbiq qilsak, albatta nur ustiga nur bo'ladi va biz ko'pgina hayotimizdagi ma'naviy illatlardan, qalb xastaliklaridan xalos bo'lamiz va hayotimiz inshaalloh go'zal bo'ladi. Mana shu yo'lda bu risola nihoyatda muhim o'rin tutadi deb hisoblayman. Risolaning ikkinchisi kasbning bayoni xalqimiz uchun juda ham muhim qo'llanma. Buni oddiy avom xalq mayli, hali men ko'p imom xatiblarga bir so'zni aytamanki, Qur'oni Karimda Astaizu billah va ma min dabbatin fil ardi illa ala allohi rizquha. Yer yuzida o'rmalovchi bir jonzot borki, uning rizqi Allohning zimmasida degan oyai karimani hikmatiga ahli ilm o'zi qachon iymon keltiramizu, qachon uni hayotimizga singdiramizu, qachon uni oddiy xalqqa o'rgatamiz. Hali meni kechirasiz-ku, aksar ahli ilm katta-katta narsalarni da'vo qilib yurgan insonlarda ham rizq Allohning zimmasida-ku degan aqoidga hali to'la ishonch degan narsa paydo bo'lgani yo'q. Mana shu narsada bizning katta kamchiligimiz bor. Rizqni deb o'zim topaman, o'zim qoyillataman deb turib, ko'pgina xatolarga ma'rifatli insonlarning ham yo'l qo'yotgani, o'zlarini o'zlari biroz quyiroqqa, ya'ni bir xorlik zinasidan pastga qarab olib tushayotgan insonlarni ko'rganda, biz qachon Allohning razzoqligiga iymon keltiramiz degan savolni har bir inson demak o'ziga berishi lozim. Ana endi bu kasb haqidagi risolada Imom Termiziy rahmatullohi alayhi, Hakim Termiziy rahmatullohi alayhi davrlarida ham mana shu masalada muammolar bo'lganki, shu risola vujudga kelgan. Hazrat shu kitobining risolani muqaddimasida mana shu kechinmalarni yozadilar. Hakim Termiziy rahmatullohi alayhi davrlarida ham rizq nasiba masalasida mana shunday muammolar, mana shunday mushkilotlar paydo bo'lganki, bu zot ehtimol bilan mana shu asarni yozgan bo'lsalar ajab emas. Yana muqaddima qismida bir so'zni aytadilar Hazrat, mana shu yozilgan ajoyib asar o'z davridagidan ko'ra bugun muhimroq, bugun ahamiyatliroq, bugungi kunda zarurroq deb yozadilar. Dar haqiqat barcha ummatlarning fitnasi bor va meni ummatimning fitnasi moldur deb marhamat qilingan hadis sharifga biz e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugun moli dunyo rizq nasibasida sinovga duchor bo'lgan yurtdoshlarimiz ko'p ekanligi, aksar ekanligi biroz tashvishga soladi. Bu kasbning bayoni kitobida rizq o'zi nima? Kasb o'zi nima? U yo'lda qanday xatti-harakat va dunyoda birinchi bo'lib rizq talab qilishga chaqirilgan kishi Hazrati Odam alayhissalom ekanligini oyat bilan isbot qilib beradilar. Hakim Termiziy hazratlari dunyoda birinchi rizq talab qilib qilishga, demak kasb qilishga chaqirilgan zot Hazrati Odam alayhissalom ekanlarini oyat bilan chiroyli dalillar bilan keltirib beradilar. Yana shu risolada men 2-3 kun ichida o'qib chiqish jarayonida bitta narsani kuzatdimki, Imom Termiziy rahmatullohi alayhi rizq talab qilishni tark qilishga hech qanday hujjat yo'qligini alohida ta'kidlaydilar. Rizq talab qilishda, kasbni, demak tutishda shuni tark qilishga hech qanday hujjat yo'q. Shunday o'tirib rizqim kelaveradi deyishga hujjat yo'q deb bir chiroyli so'zlarni hadis shariflar asosida izohlab keltirib beradilar. Yana meni bir chiroyli hayratga solgan bitta holat bu kitobda, bu risolada bir Sufyon roziyallohu anhudan keltirilgan bir hikmatli so'z bor. Bu zot aytadilarki, Tavrotda shunday yozilgan: uyda bug'doy bo'lsa ibodat qil, agar bo'lmasa uni qidir degan so'z bor. Ana shu iborani sharhlab beradilar. Uyda agar bug'doy bo'lsa ibodat qil. Buni tagida juda ham katta ma'no. Demak, o'sha uyda rizqqa kifoya qilgudek yegulik, rizq nasiba bo'lsa inson ibodatda bo'lishligi. Demak, ibodat deganda faqat namoz roza emas, balki keng va shomil tushuncha bo'lib, inson shukrda bardavom bo'lishi, qanoatda bo'lishi, ana shunday o'zi
vaqi bo'lib turgan shu rizqi nasibani mudom bir xillikda bir chiroyli davom ettirishi lozimligini va hamda agar shu bug'doy uyda bo'lmasa uni qidirishda halol kasb mehnat qilish lozim va lobutligini ta'kidlaydilar. Yana shu risolada keltirilgan diqqatga sazovor bir joyi bu dunyoda barcha narsalar sababiyat qonuni ila yaratilgani. Alloh taolo insonni yo sabablar ichra qoyim qilishi yo tajrid uzra qoyim qilishini bu kishi bir necha misollar bilan keltirib berganlar. Agar oddiy bir insonga insonni sabab uzra turg'izsa shunday joyida turish kerak. Agar bundan og'ib ketsa gunohkor bo'lishini, tajrid uzra yaratgan bo'lsa undan uzoqlashadigan bo'lsa yana gunohkor bo'lishini oddiy so'z bilan agar shu so'zni ifoda qilsa buni tushunish juda ham qiyin. Lekin misollar bilan keltirib berganlari nihoyatda risolani qiymatini oshiradi. Sababiyat insonni dunyoga kelishi uchun sababchi bo'lsa, uni urug' rizqi to'yishi uchun ovqat sababchi bo'lsa, giyohning unib chiqishiga urug'lik sababchi bo'lsa, u giyoh mevani yetilishiga sabab bo'lsa, bu hayotdagi narsalar ko'pi bir-biriga sababiyat qonuni ila bog'langani. Agar Alloh taolo insonni sababiyat ichra turg'izib qo'ysa, shunda qoyim turishi. Agar tajrid usta qoyim qilsa, ana shu tajrid aro bo'lishligini hajga borayotgan hojilarimiz misolida chiroyli qilib ko'rsatib berilgan. Hojilar hajga borgan paytida ular tajrid uzra bo'lurlar. Hamma yoqdan uzilib chiqib, astoydil ibodatga uzilgan insonlar. Lekin bularning xizmatida oshpazlar, tabiblar, himoya qiluvchilar, yordamchilar boradiki, bular endi sabab uzra. Sabab uzra turganlar buni tark qilib, agar tajridni ixtiyor qiladigan bo'lsa, bular gunohkor bo'lib qolishini. Agar tajrid uzra uzilib shu ibodatni qilaman deb borganlar hamma yoq xizmatini birov qilib turibdi, g'amini birov qilib turibdi, tashvishini birov qilib turibdi, kamchiligini yetkazib turibdi. Shunday insonlar ibodat uzra tajrid holatda emas, mol-u dunyoga, boshqa-boshqa narsalarga og'ishib ketib ibodatdan faromush bo'lsa, gunohkor bo'lishini mana shu kitobda chiroyli shu kabi misollar bilan yoritib berilgan. Haqiqatan aytilganidek, bu kitobning o'z davri bundan aytaylik 1000 yil oldingi holatdan ko'ra bugungi kunimiz uchun naqadar qiymatli va ahamiyatli ekanligini demak tushunib olsak bo'ladi. O'sha yuqorida aytganimdek, bu ikkala risolani ham yaxshi tushunishimizda 5 bet, 6 betdan iborat bo'lgan muqaddima biz uchun juda katta yordamchi. Alloh rahmat qilsin, Hazrat ehtimom bilan bizning xalqimizning saviyasini qabul qilishini hisobga olib, eng oddiy so'zlar bilan bir o'qiganda tushunarli qilib ana shunday umumiy ma'nosini, ijmoliy ma'nosini chiroyli bir qaymoq qilib yozib ketibdilar. Alloh rahmat qilsin, joylari jannatlarda bo'lib, bu qilayotgan sadaqai joriyalarining savobi u kishining yotgan joylari jannat bog'laridan bir bog'cha bo'lishini Alloh o'zi nasib aylasin. Mana shu kitobni, shu risolalarni chop etib, xalqimizga yetkazishda xizmat qilayotgan siz azizlarga ham Alloh taolo kuch-quvvat, mustahkam sog'lik, mana shu olib borayotgan ma'naviyat va ma'rifat rivojida elimizni, xalqimizni iymon e'tiqodi rivoji yo'lida qilayotgan ishlaringizda yaratgan o'zi madadkor bo'lsin. Men o'ylayman, 5000 dona hozircha bu mana nashri soni 5000 dona ekan. Ilgari ham bir aytuvdim, 5000 dona bizi xalqimiz uchun cho'lga sochib yuborilgan bir piyola suvday gap. Qumga bir piyola suvni sochsa qanday singib ketsa, bu 5000 dona kitob ham shunday singib ketadi. Shuning uchun kelajakda buni alhamdulillah mana boshqa kitoblar singari qayta-qayta nashr etib, xalqimizni ruhiy tarbiya borasida yuksalishiga, ayniqsa kasb borasida kasb tanlash farzdan keyingi farz ekanligini anglab yetishida muhim qo'llanma bo'ladi degan umidim bor. Barchangizga rahmat, salomat bo'ling. Tashakkur domla. Muallif kitob yoki umumiy fikr mulohazalar bo'lsa ustozlarda, mehmonlarimizda marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
vassalatu vassalamu ala khayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Endi şaraitdan kelib chiqib imkoniyatimizni bahona qilib sizlar bilan kamdan kam uchrashamiz. Ammo lekin haqiqiy ilm majlisi, ilmga muhib shaxslar, insonlar yig'iladigan joy, alhamdulillah. Shundan foydalanib bir ikki mulohazalarni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Donishmand, hozirgi zamon donishmandlardan biri davlat bor joyda siyosat bor. Mol bor joyda tijorat bor. Ilm bor joyda bahs bor degan ekan. Buni egasini keyingi kesimini oldinga o'tkazib gapirsa ham bo'ladi. Siyosatsiz davlat bo'lmaydi. Tijoratsiz mol qo'lga kelmaydi. Bahssiz ilmda yuqoriga ko'tarilib bo'lmaydi deb tushunsa bo'ladi. Mana shundoq muhitda shu ma'noda gap gapirmoqchiman. Ruxsat etamiz. Buni muhtaram xayrli odamlarni ma'ruzalarini davomi yoki shunga munosabat deb tushunsa ham bo'ladi. Hamma gap gapirildi. Lekin hayotni qoidasi, insonni holati shu takror Xudoy taboraka va taoloning nasihatini, payg'ambarlarning namunalarini, ularning hayotini qayta-qayta gapirmasa bo'lmasligi o'zi zamon, vaqt, falsafa, tarix isbot qilib turibdi. Nihoyatda dolzarb. Men buni o'zimizga yaqin kishilar orasida hamma muammolarni, ya'ni ko'pchilik muammolarni sababi kelib chiqishiga mana shu mol dunyoga bo'lgan munosabat yo'llantirayapti deb gapirib kelganman. Ana shu ma'noda bu kitob hozirgi zamonimizga nihoyatda zarur kitob. Endi ruhiy tarbiya, tasavvuf to'g'risida mana juda yaxshi gaplarni gapirdilar. Hammasiga qo'shilgan holda bu Hakim Termiziy rahmatullohi alayhini ko'proq tasavvuf, ya'ni ruhiy tarbiya sohasiga e'tibor berganliklariga shohid bo'lishimiz mumkin. Mana bir kun bir joyda o'tirsam, shunaqa talib ilmlardan yangi boshlagan, endi bir 3-4 ta kitobni xatm qilgan. Sizdan bir narsa so'rasam, mayli haq deb, bemalol so'rayin desam, shu men endi ozgina ilm olganman deb kamtarona gap boshlab, endi amr ma'ruf nahi munkar farz. Shu narsani ulpatlarim orasida, do'stlarim orasida, billa o'qiganlarim orasida qilsam, hammasi mendan qochyapti. Nimaga bunaqa taqsir dedi-da endi. Javob kutyapti. Birodar, o'g'lim, sen agar o'sha amri ma'rifni farz bo'lgan amalni bajarishligini, yo'llarini uni usullarini, sharoitlarini o'rganmagan ekansan. Senga nasihat shuki dedim. Sen o'sha ulpatlaringni, do'stlaringni, mahalla ko'y, sinfdoshlaringni orasida yurish turishlaring, o'tirib turishlaring,
muomalalaring, uydagi muomala, ayollar bilan bo'ladigan muomala va hokazolarda, to'y hashamlardami, boshqa joydami, ishdami, va'dadami? Shunda tutkinki, ular senga taqlid qiladigan bo'lsin. Senga o'xshashlikka harakat qilsin. Mana shuni o'zi ham amr ma'ruf. Ehtimol shu tomonlamalar bu ham o'sha ruhiy tarbiyaning bir turi. Ko'plarni adashligiga nima sabab bo'lyapti? O'sha joyda yozilgan, maqolada yozilgan narsalardan bittasi shuki, qoida ko'payuvchini ko'paytiruvchiga ko'paytsin ekan, ko'paytma hosil bo'ladi. Yangi kelgan birinchi sinf o'quvchisi ham qop-qotta chochi oqargan odam ham to buni oxiriga boraguncha ko'zi olakula bo'laveradi. To'g'rimi? Ha shunga bolam, mana bu aytilgan qoidaga 2 ni 2 ga ko'paytirsang 4 bo'ladi degani 2 ko'payuvchi, mana bu 2 ko'paytiruvchi, barobardan keyin ko'paytma. Desangiz ko'zi yaraqtib ochiladi. Endi bizda qoidani ko'p gapirilyapti-yu, yoki gapirildi-yu, endi 300-400 yil bilmayman, qanchadan beri deyilib. Misol makoniga, zamonasiga, sharoitiga yarasha misol keltirishlik ham o'sha faqihni, o'sha ruhiy tarbiya ustozining vazifasi. Uning uchun ha shogirdonlar. U ko'p narsadan xabardor. Yoki Alloh taolo bergan qobiliyat bo'lish kerak unda. Ma'lumki, mana shunaqa holatlarni hisobga olib, hozirgi sharoitlar va biz yashagan paytlardagi sharoitlardan nitning darajasini, sonini aytmay qo'ya qolaman, nechchi barobar yuqori. Mana ayniqsa mana imom xatiblar hammalari guvoh bo'lib turishibdi. Ha bu imkoniyatlardan agar to'g'ri foydalanib shunga fidoi kishilar to'g'ri yo'lni ishga solishsa inshaalloh bizning mamlakatimizga yetadigan mamlakat bo'lmaydi. Ya'ni ma'naviy tomondan olyapman. Ayniqsa haliga moli dunyoga, ya'ni bu dunyoga bo'lgan munosabat chalg'itmasligi kerak. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Mehmonlarimizning fikr mulohazalari bo'lsa marhamat. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم hurmatli ustozlar aziz mehmonlar Alloh taolaga beadad hamd va sanolar bo'lsin mana hozir yana shayx hazratlarini bir qilib ketgan mehnatlarini samarasini ko'rib turibmiz bu ham bo'lsa kasbni to'g'risida Hakimi Termiziyni yozgan kitoblari ekan. Inshaalloh bu musulmonlarga halol kasb qilishlikda bir qulay qo'llanma bo'ladi deb umid qilamiz. Zero payg'ambarimizning muborak hadislarida kelganki, qiyomat kunida albatta banda Allohning huzurida 5 narsadan so'ralmaguncha hech qayoqqa jilmaydi deganlar. O'tkazgan umri to'g'risida so'raladi. Yoshlik chog'ida nima bilan shug'ullangan to'g'risida so'raladi. Mol-u dunyoni qaydan kasb qilganligi to'g'risida so'raladi va o'sha kasb qilib topgan mol-u dunyosini qaysi yo'lda sarflagani to'g'risida so'raladi va o'qib bilgani va eshitib o'rganganlarini nechog'lik amal qilganligi to'g'risida so'raladi albatta deb ta'kidlaganlar ana o'shanda so'raladigan narsalardan ikkitasi asosan mana shu topgan mol-u dunyosini qaysi yo'l bilan topgan, halol yo'l bilan topganmi yoki bo'lmasa boshqa halom xarij aralashtirib, birovlarning omonatiga xiyonat qilib, aldamchilik bilan topganmi mol-u dunyoni albatta o'shani to'g'risida so'ralishi. Halol topgan mol-u dunyoni ham sarflashda qaysi yo'lda sarflagan Allohning yo'lida, Allohni rozi qiladigan yo'llarda sarflaganmi yoki bo'lmasa riyo uchun
Xo'ja ko'rsin uchun turli marosimlar qilib, turli tantanalar qilib, maishat qilib sarflaganmi, bu to'g'risida so'raladi degan payg'ambarimizning muborak hadislari bor. Albatta, Hakim Termiziy rahmatullohi alayhi ham mana shu hadislardan ilhomlanib, mu'min musulmonlarni mana shu so'raladigan narsalaridan boxabar bo'lishliklari to'g'risida mana shu ta'limotni qoldirgan ekanlar. Shayx hazratlari ham buni nechog'lik ahamiyatli ekanligini tushunib, mana shu kerakli joylarini olib tarjima qilibdilar. Alloh taolo bu qolgan tarjimalarni o'zlariga zaxirai oxirat bo'lishiga va buni o'qib foydalanganlardan va mana shunga amal qilganlardan hosil bo'ladigan savoblardan u kishini bahramand qilib borishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Rahmat. Mehmonlarga yana so'z bo'lsa marhamat. Bugungi marosimimiz uchun ustozimizni yod etib xatm Qur'on qilingan, 50 marta xatm Qur'on qilingan ekan, shuni tugatib berish soqir janoblardan iltimos qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا وعقولنا بنور القرآن الكريم وحسن أبداننا بتلاوة القرآن الكريم وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سدرا وحجابا. اللهم بلغ ثواب ختم القرآن هذا إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه أجمعين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح الشيخ محمد صادق محمد يوسف رحمه الله. Allah subhanahu wa ta'ala bu qilingan xatmi Qur'onni sahoblaridan o'tib ketgan barcha mu'min mu'minot muslim musulmonlarni xususan shayx hazratlarini otalari Muhammad Yusuf hozirlarini volidai mehribonlarini hammamiz Nur Usmonni otalari Allah subhanahu wa ta'ala yaqinda vafot qildilar hammalarini bahramand aylasin. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni xonadonlarimizda ota tomonidan ona tomonidan o'tgan marhum va marhumalarni bu davlatimizni birinchi prezidentlarini ham Alloh subhanahu va taolo hammalarini qabrlarini pur nur yotgan joylarini munavvar aylasin. Xudoy taboraka va taolo shayx hazratlaridan qolgan bu merosni istifoda qilib buni yuritib idora qilib turgan hammalarini Alloh subhanahu va taolo nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa o'zini g'aybiy xazinasidan ravo aylasin. Barchamizni dunyoyu oxiratlarimizni obod qilsin. O'zidan boshqaga muhtoj qilmasin. Rabbana hablana min ladunka rahmatan va hayyi lana min amrina rashada. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shuning bilan aziz mehmonlar, shuning bilan bugungi taqdimot marosimimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yangi kitob barchamizga muborak bo'lsin. Uni yozib qoldirgan buyuk vatandoshimiz Imom Termiziydan ham va uni tarjima qilib xalqimizga taqdim qilgan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlaridan ham Alloh rozi bo'lsin. Qimmatli vaqtingizlarga ayamga kelganingiz uchun hammangizga minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Rahmat.